Uka, yo'l bermaysanmi? Uzr, akajon, qani, marhamat. Kechirasiz. Assalomu alaykum, akajon. Aka, hozir bir minut, mayli, bir minut. Assalomu alaykum. Labbay, akajon, xush kelibsiz. Nechi pul? Kilosi 120 ming. Muncha qimmat. Banan nechi pul? Banan 25 ming kilosi. 25 ming? Вообще qimmat. Akajon, Turkiyadan kelgan mandarinlarimiz bular. Nechi pul? Narxi 25 ming. E, munchalik emas-ku. Muncha qimmatsanlar-da. Mana bu yoqda boshqa mevalarimiz ham bor. Gilos nechi pul? 200 ming so'm, akajon. Shu. Gilos 200 mingmi? Juda sifatli mahsulotlar bizda, aka. E, qimmatsizlar hammasi. Olmayman. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'sh. Sizga nima edi, aka? 6 yashik yaxshi bir olmadan. 4 yashik banan. 2 yashik kivi, 1 yashik limon berasizmi? Xo'p, aka. Shonu shuhratingga kirilma odam, ko'kka otib, yerga urar dunyo bu.